Instagram zamonaviy mebel do'sti mebellar. O'zbek tilida gapir, bu yerda sizni xonadoningiz uchun kerakli mebel va kravatlarga buyurtma asosida. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz, bizani kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Mana yangi obyektimizdagi ishimizni ham yakunladik. Ko'rib baho beringlar. Devor obivkani tayyorlab berdik. Razmerlari 280 ga hop 180 bo'lgan razmerlari. Chetlariga nerjavika, tili nerjavikadan aylantirilgan, ko'rib turganingizdek. Hop, materiallari yumshoq, barxit materiallar bo'lgan. Fasonlariga ko'rib ahamiyat beringlar. Yo'llarini ham, rakovinkalarini ham yumshoq qilib, mягкий qilib qilib berganmiz. Matras qo'yilmagan. Ishimizni ko'rib baho beringlar. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 93 527 36 46.